Assalamu alaykum muhtaram televizor ko'ruvchilar. Ko'rib atqaninglar Erkin Osiyo radiosi to'g'ri televiziyasining haftalik xabarlar programmasi. Mazkur programmamizda mush bir hafta jarayonida radiomizda Uyg'urlarga doir berilgan bir qism xabarlarimizni eslatib o'tmoqchimiz. Men Erkin. Men Gulchehra. Amerika poytaxti Washingtondan anglitish berib atgan Erkin Osiyo radiosi 17 mart kuni Uyg'ur milliy harakati rahbari Rabiya Qadiri xonimni qizg'in kutib oldi. Kütüveliş fəaliyyəti Rabiya Qadiri xanımның Xitay türməsindən çıxıb Amerikaya gəlganligining 10 yıllıqını təbrikləş münasibəti bilan uyushtirildi. Fəaliyyət davamında Erkin Osiyo radiosunun məsul xadimləri, şundaqla Uyğur bölümündəki muxbir, təhrirlər Rabiya Qadiri xanım bilan onun 10 yıllık hayat musabisi və bu jarayondagi təsiratları haqida ortaqlaşdı. Erkin Osiyo radiosu Rabiya Qadiri xanımның bu əhəmiyyətli gününü qandaq ötküzgənligini suratga oldi. Rabiya Qadiri xanımның xizmət, ailə həm başqa fəaliyyətləri haqqında işlənən məxsus televiziya ziyarət filmimizin birinci qismi bugündən başlap tor televiziyamızda göstərildi. Qashqar shahrida 12 mart kuni yuz bergan hujum voqeasi saqchilar va doktorlar tarafidan rasmiy dalillandi. Voqea yuz berib uzun o'tmayla ijtimoiy taratqularda Qashqar shahrining Yorbeshi aholilar rayonidagi bir qimorxonaning hujumga uchirganligi xabar qilingan edi. Radiomizning bu vaqtdagi egallashi davomida Qashqar Shamolbog' soqchixonasi bilan Qashqar viloyatlik birinchi doktorxonaning xodimlari voqeaning rostligini dalilladi. Oshkorlanishicha, shu kuni 6 nafar hujumchi Yorbeshi tavaligidagi bir qimorxonaga tuyuqsiz hujum qilgan. Hujum jarayonida qimorxona oldidagi Xitoy ko'chmanlaridan 8 nafari yaralandirilgan hamda ularga tava bir qancha motosiklet va avtomobillar o't qo'yib ko'ydirib etilgan. Naq maydonga yetib kelgan qurolli saqchilar hujumchilardan 4 nafarni etib tashlagan. 2 nafarni asirga olgan. Halbuki Xitoy hukumat taratqullari voqea haqida bugunga qadar hech qanday uchur bermadi. 8 mart Xalqaro ayollar bayrami kuni yakanda Xitoy amalliq kuchlar bilan Uyg'ur qarshilik ko'rsatuvchilar o'tirisida qanliq to'qinish yuz bergan. Radiomizning egallashicha to'qinish shu kuni Yakan noyisi ichidagi Kashlik bozor bilan ilgiriki qurolli saqchi qism binosining oldida yuz bergan. Ma'lum bo'lishicha, pichoqli hujum jarayonida Yakanning Tag'archa yezili qurolli qism boshlig'i Fankojang, uning ayoli tag'isi birlikda chanab o'ldirilgan. Uningdan boshqa Xitoy tarafda turib vazifa o'tayotgan amalliq xodimi Barat Mamatmi o'ldirilgan. Naq maydonga yetib kelgan qurolli saqchilar 7 nafar hujumchining hammasini etib tashlagan. Voqea jarayonida yana 4 kishining yaralanganligi ma'lum. Mazkur voqea haqida Xitoy taratqullari hech qanday xabar bermadi. 18 mart kuni Washingtondagi Amerika parlamentining Rossel sarayida Xitoy va O'rta Osiyo temasida maxsus guvohlik berish yig'ini o'tkazildi. Mazkur yig'inni Amerika parlamentida tasdiqlangan Amerika Xitoy iqtisodiy va xavfsizlik komissiyasi tashkillagan bo'lib, Amerika va Yevropa allaridan taklif qilingan 12 nafar mutaxassis maxsus temalar bo'yicha guvohlik berdi. Guvohlik berish yig'inida Frederick Starr, Marilyn Larolli qatorliq mutaxassislarning Xitoy bilan O'rta Osiyo munosabatlarida Uyg'urlar masalasi haqidagi fikr qarashlari yig'in qatnashgan palata a'zolarining diqqatini qo'zg'adi. Egallashimizcha Qarqashning Po'chaqchi yezisida yuz bergan voqeada qechib ketgan hujumchilarning texicha tutilmaganligi ma'lum bo'ldi. Mush ayning 9-kuni Qarqashning Po'chaqchi yezi Juma bozor kentida 7 nafar hujumchi bilan Xitoy saqchilari orasida to'qinish yuz bergan. To'qinishda bir saqchining o'lganligi, hujumchilardan 2 nafarining o'lib, 2 nafarining asirga tushganligi va qolgan 3 nafarining qechib ketganligi ma'lum bo'lgan edi. Oshkorlanishicha, oradan 10 kun o'tgan bo'lsa-mu, qechib yurgan hujumchilarning texicha tutilmaganligi ilgari surilmoqda. Xitoy doiralari voqeaning davlat ichi va sirtiga beradigan ta'siridan andish qilib, uni yo'shirishga uringan. Lekin qechib yurgan gumondorlar texicha tutilmaganligi uchun voqeani aholilarga qisman holda oshkorlashga majbur bo'lgan. Bu yil 12 mart kuni Sayfiddin Azizi tug'ilganligining 100 yilligi munosabati bilan Xitoy hukumat taratqularida bir qism aslama va baholar e'lon qilingan. Uningda oldi bilan Xitoy Kompartiyasi Markaziy komitetining Sayfiddin Azizning o'limidan keyin uningga bergan bahosi qayta o'tirg'i chiqarilgan. Bahoda Sayfiddin Azizning Xitoyning zimin butunligi, millatlar ittifoqligi, shundaqla Uyg'ur avtonom rayonida boshqa millatlarning avtonom oblast va avtonom noyalarni qurib chiqishiga ko'rsatgan tuhfalari ma'dilangan. Muajiratdagi Uyg'ur siyosiy faoliyatchilari buningga jiddiy inkas qaytardi. Ular Sayfiddin Azizni milliy taslimchilik va Xitoy kommunistlarining manfaati uchun katman chepishdak qilmishlari ustidan qattiq aybladi.
Möhtərəm televizor görgüçülər, yuqorida Erkin Asiya Radiosu Tor televiziyasının haftalik xəbərlər proqramını gördülər. Kelər həftə görüşəylik. Xeyr xoş. Xeyr xoş.